Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Bugun birinchi guruhning asosiy guruhcha metallar mavzusi bo'yicha, ya'ni ishqoriy metallar mavzusi bo'yicha tajribalarni ko'rib chiqamiz. Endi ishqoriy metallar, bilasizlar, faol bo'lganligi uchun laboratoriya sharoitida ular kerosinda saqlanadi. Endi ishqoriy metallardan bizda natriy bor, buning kislotalar hamda suv bilan ta'sirini ko'rib chiqamiz. Misol tariqasida natriy metallimizni suv bilan ta'sirlashtirsak, natijada hosil bo'ladi natriy gidroksidimiz hamda o'rta vodorod gazi ajralib chiqadi. Endi ushbu jarayonni birgalikda ko'rishimiz mumkin. Hosil bo'lgan natriy gidroksidimiz bu qo'yuvchi hassasiga ega, ya'ni ishqor bo'lib hisoblanadi. Buning uchun bizlarga natriy kerak bo'ladi hamda suv. Bu jarayonni ko'rishni boshlaymiz. Natriy aktiv bo'lganligi uchun bundan kamroq miqdorda solishni tavsiya qilamiz. Sababi reaksiya juda tez hamda portlab boradi. Demak, bizda natriy metallimiz bor. Bitta ma'lumot aytib o'tish joiz deb bildik. Ya'ni qaysi metallarni pichoq bilan kessa bo'ladi? Bu metallarimiz natriy hamda kaliy metallari hisoblanadi. Ularni pichoq bilan kessa bo'ladi. Ya'ni bu yerda natriyimizni o'rab turgan suyuqlikdan biroz tozalab olishimiz kerak bo'ladi. Ushbu jarayonda bizni kesib oldik. Endi uni suvga tashlaymiz. Ushbu jarayonni tasavvur qilgan reaksiya jarayonimiz bu yerda suv yuzasida yugurgan holatda ketyapti. Natriy aktiv bo'lganligi uchun juda tez reaksiyaga kirishadi. Burada ishqor eritmamiz hosil bo'lyapti.